Hurmatli azizlar, aziz mehmonlar. Yosh o'g'larimiz o'tirgan joyimizda, yoshlarimiz esa o'rlarimizdan turib, yildiroz qarsaklar bilan kechamiz malikasi Umidaxonni to'liq maysalarda taklif qilamiz. Gullar soching yo'liga, gullar bering qo'liga. Qarang kelin kelmoqda, yilga ta'zim qilmoqda. Har bir qadami kutib bo'lsin. Baxtli kelajak, marhamat. Hey!
Katta rahmat Rashidbek, sağ bo'ling, salomat bo'ling. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Aman bo'lsin.